Bul fuga uy hayvoni va u mana qanday yasaladi. Bir qarashda oson, lekin bularni hammasini yig'ib yasash uchun siz daraxt chopishingiz, tosh kovlashingiz, temir kovlashingiz va nihoyat olmos kovlashingiz, lavada o'lib ketishingizga sal qolib suv bilan tirik qolishingiz, obsidian kovlashingiz. Bu obsidianlar orqali esa portal qurishingiz. Oxirgi obsidianni esa xato qo'yib yuborishingiz. Obsidianni yoqib portalga kirishingiz. O'zingizga kerak joyni 4-5 yil davomida qidirishingiz. Va nihoyat topganingizdan keyin millionlab vizirlarni o'ldirishingiz. Qanchalik qattiq qarshilik qilishlariga qaramasdan baribir vizirni yasashingiz. Vizirni chaqirgandan keyin portlashdan o'lib ketmaslik uchun qochishingiz. U yaramas esa paydo qilganingizdan keyin qayoqqadir qochib ketadi. Va nihoyat siz u bilan soatlar davomida jang qilasiz. Befoyda albatta. Mo'jiza orqali siz uni va nihoyat yutganingizdan keyin esa portalingizni topolmay nezirda qolib ketasiz. Nezirdan bir balo qilib chiqib olgandan keyin yaramtagina jon bilan oxiri mana shu yaramasni yasashni boshlaysiz. Bu paytga kelib siz uni nega yasaganingiz ham esingizdan chiqib ketadi. Lekin bu muhim emas. Siz muhimi buni qildingiz. Shu ishlarning hammasini biz mana shu Let's Play'da amalga oshiramiz. Bu Let's Play'ning davomini ko'rish uchun kanalga obuna bo'lib qo'ying. Birinchilardan ko'rish uchun esa qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Aytgancha biz bu qismda Ender Dragon'ni mag'lub qilamiz. Sizlar bilan keyingi yarim soatda artefakt va qishloq bo'ladi. Yoqimli tomosha tilayman. Uyimizda tepasida ham bor ekan uy hayvonlari. Faqat mag'burisi menimcha epichnisi. Buni esa oddiysi, yana bitta epichnisidan bor ekan. Epichnikda ekan, ularga ham borish kerak. Qani edi hozir bizni qanotlarimiz bo'lsa uchib borardik. Ha, mayli, kelasi qismda qanotlarni olsak kerak. Bugun Ender Dragon'ni o'ldiramiz. To'g'rimi qishloqqa? To'g'ri. Yo'l uy hayvonlarni yasash kerak. Bugungi qismda biz mana uy hayvonlarini yasab ko'ramiz. Va bu ishni biz mana birisidan boshlaymiz. Bu orqali adashmasam rudalarni topsa bo'ladi yerni tagida, xuddi X-rayga o'xshab. Uning krafti biz uchun juda ham oddiy. Yuzini hoziroq yasaymiz. Tayyor. Qishloqqa qayerlarda yuribsan? Ko'nga tushishimiz kerak. Qayerdasan qishloqqa? Hoy. Obbo, ana ularni ko'rsam tepaga chiqib kelaveryapti. Qani edi qanotlarimiz bo'lsa, mayli kelasi qismda albatta bo'ladi degan umiddami? Siz bularni hammasini o'tkazib yubormoqchi bo'lmasangiz, albatta kanalga obuna bo'lib qo'ying. O'tkazib yubormaysiz. Nega bu yaramas daraxt tugayveradi? Jonga tegdi-ku, daraxt topaniga birorta uy hayvoni yo'qmi-ki? Bu yerda uy hayvonlari juda ham ko'p. Birortasi qila olish kerak. Uxlab olish kerak, qorong'ini yoqtirmayman. To'xta, bizda tunni o'tkazib yubora oladigan uy hayvoni bor-ku, uxlab balo bormi? Endi baxta, hamma bilsin senda shunaqa uy hayvoni borligini, hech kim qolmadi bilmagan. Borib, ana bu zombiga ham ayt, aytishlarga ham. Aytgancha, biz o'tgan qismda hamma uy hayvonlarini ramkalarga ilib chiqmoqchi edik, shunga blok kerak biroxir. Shirilgan toshni ishlatsak bo'ladi masalan, mana pechkamiz ham bor, tosh topish qoldi, birorta sandiqda bormi? Endi bo'lsa pishiramiz. Ahvollaring qanday qishloqqa o'zingdan bir gapir. Nima bo'lyapti bu dunyoda? Hammasi yaxshi desa bo'ladi, lekin men o'tgan videoda 300 mingta like so'ragandim, shuni ham yig'ib berishmadi. Shu tomozgina siqqanlar kechasi bilan. Sen muhimi siqilma qishloqqa. O'tgan safargisiga bo'lmasa bunisiga yig'ib berishadi. Mana toshlarni ol, qurishni boshla. Do'stlar, endi 300 mingta like yig'oraylikda. Qishloqni o'zi eshitmayaptimi? Ha, bo'ldi. Yig'oringlar, endi xursand bo'lsang qishloqqa. Nima deb pichirayapsan? G'isht. O'zing g'ishsan, ko'zi qorin bashara. Xullas, ovozingni o'chir. Mana bu yerda xullas epikski uy hayvonlar turadigan devor bo'ladi. Devor deydi, Xitoy devori. Men esa shu devor uchun tosh kavlayman bo'lmasam ozgina yoki ko'pgina. Bo'ldi, men o'ylashimcha tappa tayyor bo'ldi. Faqat chekkasiga ikkita yorug'lik bloklar yetishmayapti menimcha. O'zing yasab olsang bo'ladi-ku, inventaringda bor axir. Kallak esimda edi, shunchaki ishlatib kelmagandi. Ha, mayli, yasasam yasayveraman. Mana bu yerga bittasini qo'yamiz. Bu yerga esa ikkinchisini qo'yamiz. Bunga qara, men ilib tashlayapman-ku hammasini, lekin yetmasa kerak-ku. Hozircha borini qo'yaver, keyin hal qilamiz. Xullas, mana kriperga ehtiyot bo'lasan, ancha munchaga olmaysan. Bizda bor oxirgi uy hayvonini ilsam bo'ldi. Bizda mana shuncha uy hayvoni bor ekan qishloqqa, hisobla. Xullas, 16 ta, agar ikkita barxanni hisoblasak 16 ta, yo'qsa 18 ta. Ha, men o'ylagandan kamroq ekan. Mayli, bu videoda shuni to'g'rilaymiz. Yana 10 ta yasaymiz. To'g'rimi qishloqqa? Yo'q, boshida 11 ta ko'rsatdik-ku, xijim. 11 ta bo'lsa undan ham yaxshi. Keraklarini olib olish kerak, ishlatamiz. Yo'q, qora mushuklar faqat botqoqda yalmog'iz uyda paydo bo'ladi deb o'ylardim. Mana shu yerdan water drop qila olamanmi qishloqqa? Nechinchi darajadasan? 3-chi daraja. Ha, unda qila olasan. Darajani nima ahamiyati bor? Shunchaki darajang ko'pasa duxing yetmaydi. Qara, water drop'da sakradim. Wow!
Nice. Bittagina blokchaga water drop qilib oldim. Qara, mana shu yerga tushimli ehtimol o'zi qancha edi? Nimaga water drop qilasan? U yerdan qayiqda tushmoqchi edik-ku. Sen qayiqda tushaver. Men bilsam, u yerda ko'mir kavlab turaman mashinalarga. Qishloqqa qo'nyapti. Joyni bo'shatinglar. Ko'ryapsanmi, bo'shib qanchalik kuchli boshimni ushlab turibman sendek semiz odammi? Men semizmanmi? Men semiz emasman. Men bodibilderman. Unda seningcha nega men 1 metrga 1 metr keladigan tosh blokni qo'limda sindira olaman? Balki buning sababi buni hammasi Minecraftda yuz berayotganigadir. Bahona topmasang-chi, undan ko'ra olmas qavlashni boshladik. Bu ketdi. Ha, biz hozir olmos qidirgich 5000 ishlatib ko'ramiz. Uni hoziroq olamiz va olmoslar ham, chunki u yaramas olmos yerkan juda ham qimmat, shuning uchun kamroq ishlatish kerak buni. Endi ishlatib ko'ramiz va ko'mir rudasi, nimaga bu ko'mir rudasi deyapti? Ha, mana buni aytyaptimi, lekin bundan nima foydasi bor, ko'rib turibsiz-ku. Bu ruda topgich men o'ylaganda rasvoroq ishlar ekan. Bu ishlayapti shekilli, qishloqqa qarab bu yerda olmos bor. Bu tasodifmi yoki mana bu ruda kovlagich 5000 shuni topdimi? Yo, bu tasodif shekilli. Ha, mayli, u kuchcha bilan hozir kovlasang 2 barobar ko'proq tushadi. Bu degani 6ta bo'ladi. 1ta, 2ta, 3ta. Bizda esa 6tamiz, genimiz. Yana berkinib olmaganmi tekshirish kerak. Qani o'zi bugun nima deb yozilganini o'qib ko'raylik-chi. Yaqin atrofdagi rudalarni avtomatik ravishda qazib oladi. Agar o'tirib, PKMni bossa men tushunishim bo'yicha bosib ko'ramiz. Bu nima bo'ladi, baqiryapti bu? Rudalar kelyapti bu qishloqqa, sezyapsanmi? Ha, sezyapman. Yana bo'ldi. Ha, hamayon ruda bosib ketdi. Qara buni sen. Sen hazillashyapsan bu qishloqqa? Shunaqa rasvo gaplarni rostdan aytmayman-ku, to'g'rimi? Ye, qara, oltin. Oltinni tortib ketdi, demak ishlayapti. Yoki yo'qmi? Shudir masala. Qara, qishloqqa tepada qaraq katta chuqur kovlabdi. Manimcha shuni ishi. Sen ham hazillashni boshladingmi nima? Bu narsa qanday ishlashga baribir tushadi. Yo, olmos, yana olmos. Qishloqqa bu rostdan ham ishlayapti. Qandaysiga bunchalik tez olmos chiqishi mumkin? Kovla bularni hammasini. To'xta, bularni ekspertiza qilib ko'rish kerak. Bu olmoslarni mana shu uskunachi topib keldi. Yoki bular rostdan ham oddiy shu yerda edi. Nima bo'lsa ham, bizni olmos endan juda ham ko'p. Yana olmos qishloqqa, biz juda ham omadli insonlarmiz yoki qo'lingdagi narsa rostdan ishlayapti? Yo, men juda ham omadli qishloqqaman, shuning uchun shuncha ko'p chiqyapti. Qo'limdagi narsa esa ishlamayapti. Qishloqqa mana bu kichik ishlamay qopti, hammasini bittadan kovladim. Bala, sen odam bo'lmaysan, mana shunaqasan, xabarni kuydirasan, meni kuydirding, sen ham odamsan. Muhimi esga kelganda qara, hammasini shunaqa kovlamadim-ku. To'xta. Men bir nima topdim shekilli. Nima topding qishloqqa? Ko'mir. Men esa olmos topdim, yana olmos. Ana bu yerdagini olmos chiqdi, yana chiqyapti. Bu kod juda ham omadli ekan. Rudani ko'rib turgan paytimizda uni qidirishni bossak nima bo'ladi? Yo'q, biz shunaqa ishlarmiz. Hali bu kavlovlar ekan, biz ko'rmagan rudalarni ham yaqinda bo'lsa. Bizdagi keyingi nomzod mana bu magma uy hayvoni. U oddiygina yasaladi. Hoziroq yasab tashlaymiz. Ozgina redstone, oltin, olmos va yana oltin. Oltin yaxshi ko'rar ekan. Uning qobiliyati esa lava ustida yurishga yordam berar ekan. Nazar kirvarsni yaxshi ko'rar ekan. Tushunarli. Qishloqqa ham yana bitta shunaqasidan yasab yuboramiz. Qishloqqa qarasan, mana magma kubini ushla, senga ham yasadim. Endi Michael Jacksonga o'xshab lava ustida yuramiz. Yurida ketdik Nazarga. Buni tekshirib ko'ramiz. Nima, sen nezirga ovqatsiz kelmaymi? Betta o'lib ketamiz-ku ovqatsiz. Unda qaytib ovqat to'playmiz. Qayerda qoldi-ya? Ha, aytgancha u o'zim dedi. Qaranglar, bizda xom go'sht juda ham ko'p ekan. Bularni hozir hammasini pishirib tashlaymiz. Sen qo'ling bilan go'shtlarni shu qadar qattiq qisyapsan-ku, ular pishib qolyaptimi? Nima? Biz axir Minecraftdamiz-ku, qishloqqa. Bizga oltin aslaha ham xalaqit qilmaydi, cho'chqalar gapirmasligiga. Bo'ldi, endi yo'lga chiqishga. Yo'q, qishloqqa qara, ana bu yerda nezir qila bor ekan, qizil qila. Ana bu yerda. Xullas, qani deguni oldi ko'rmagan. Bizga tushuntirib ber. Bizga oldinu kerak bo'lmagan, shunga ko'rmaganmiz. Yo'lni aftida qara, dahshatli darajada tekis qurdik-ku. Ko'rsang, yiqilgilaring kelib ketadi. Ye, ko'prik qurib o'tirasanmi, sakramaysanmi, ablaqasdan ye. Ke, chiqishga qulay bo'lsin deyapman-da, g'ijim. Nima, qo'lingdagi ketmonmi? Sen o'zing bilan ketmon olib yurasanmi? Har bitta qishloq o'zi bilan ketmon olib yurishi lozimdir. Qishloqqa qishloqqa yuvish. Aytgancha droplarni 2ta qilib tushiradigan ukun olish esimdan chiqibdi-ku, qaytib borib olib kelish kerak. Qaytib keldim, endi spawnerlarni topish kerak. Qishloqqa qayerga qochib ketibdi ekan, topolmayapman bu yerdan beri.
yaramas. Yo'qol qamay, yo'qol, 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 ot qamasin. Ot, yo'qol, yo'qol. O'ylay dedim, ha. Hu, hammasi yaxshi, hammasi yaxshi. Qara qanaqa legendarni sotib topdim, ushta olmasman. Zo'rku, nega ustini yopib qo'yding? Hali olganim yo'q. Otul, otu yaramas. Ot qishloq, ot tashi. Ot kim agar tekizib o'ldira olsa o'sha maladays. O'cha bu yaramas chaqqonmi? Tekizib bo'lmayapti. Yaxshi, yaxshi. Qani, qochib ketdi, g'isht. Va nihoyat spanner topildi. Endi bemalol olovli tayoqchalarni to'plasak bo'ladi. Keyin endi dragonga ham boramiz hali. Buni asosiy inventarga olay, nima yerdagi olsam kerak? Senimi, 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 qaysi biringni hammayli sandiqda o'rdik. Bo'ldi tayyor, 18 ta keragidan ham ortiq. Mana bu magma vulkanining olovga qarshi kuchimiz borligi uchun u ham qiyin bo'lmadi. Birortasini zarbasi o'tgani yo'q. Ha, to'g'ri aytasan qishloqqa. Endi bo'lsa Ender marvardlarni yig'ib, Ender dragonning oldiga borib, Ender dragonni yo'q qilish kerak. Ye, tepaga mashnaqa ustoq qurib chiqib ketmoqchimisan? Axir bu muvatlikku, keyingi safar kelsak nima qilamiz? Sen mana bu norvorlarni ushlada, orqamdan bo'lsa o'shalarni qo'yib chiq. Keyingi safar o'sha norvorlar bilan bemalol chiqaveramiz. Poyizga o'xshab kelyapman. Hammani yorib ketyapman. Qachoqlardan biriman. To'g'rimi? Qishloqqa seni qorningda qo'shiqchi qon oqyapti. Shunday talantingni isrof qilma. Endi bizga ko'pgina Ender marvardlar kerak. Bu banan bilan o'tirgani. Ha, bu aytgancha Enderman-ku, Endermanga snaryadlar ta'sir qilmaydi. Voy, don, Enderman qayoqqa o'tirmadi? Yordam, yordam. Yordam ber. O'ldirini, o'ldirini. Pachag'ini chiqa. Qo'rqoramni ham sidiradimi? Qishloqqa qo'rqma. Men bor ekanman, pachag'ing chiqmaydi. Qayiqqa o'tir. Voy, yaramas qayiqqa o'tirmadi. Bo'ldi, menda muammolar katta, lekin ehtiyotkorlik bilan cho'foramiz. Yo, men ana yerda adashmasam bastion topdim shekilli. Qishloqqa chaqirish kerak. U bilan birgalikda bastion nomaramiz. Qishloqqa kutamiz. 1 hour later. Xullas, bastion qafli joyi yetti, ehtiyot bo'lasan, men seni himoya qilaman. Buncha sekin qurasan, tezroq qur. Mayli, sen jib tura, men bloklarni ko'rmayman, sen qurib ketaman. Qishloqqa meni urmasang-chi. Urma, tetta qo'zi yiqilib tushaman-ku. Aqldan ozganmisan? Yo'q, aqldan ozmaganman. Aqlim mendan ozgan. Seni deb lavada cho'milish xohlamayman, ehtiyot bo'l. Qayiqqa o'tir, pastga sho'g'iymiz. Ketdi! Tarixdagi eng zo'r sho'g'ish tugadi. Naftaf endi bu yerda yashamaydi? Eshitdingmi, qishloqqa Naftaf boshqa bu yerda yashamas ekan. Yo'q, deyishini kutayotganing o'zi kimmi? O, sandiq, ichini ko'raylik-chi, nima bor ekan? Yo, bu yerda qarab, Pikstep ham bor ekan hattoki. Pikstepingni qo'y, bu yerda qadimgi kovlanmalar, izlanmalar bor. Bu yana nimani tovushi bo'ldi? Eshitarsan, endi sandig'im uxlab qoldi. O'tmish parchalari? Yuragim parchalari. Voy, da, bu yerda teshik bor ekan, ehtiyotmi? Yo'q, hech balo yo'q edi-ku bu yerda, bittagina blok yo'q. Shafqatsiz cho'x chiqalar rosoda yog'ilyapti qishloqqa. Hammasini bananda yiqitamiz. Ha, shu banan juda ham vahshiy qurol ekan, juda ham qudratli. Yaxshiyam shu qurolimiz bor qishloqqa. Men bu paytda video oxirida banancha bilan xayrlashishimni bilmas edim. Qayiqqa o'tir, pastga uchamiz. Ketdi, faqat lavaga emas. Vop, tayyor. Sen bu qayiq bilan meni ezib qo'yavurarkansan, na, vahshiy cho'chqa keldi. Qo'rqma, bu vahshiysi emas, oddiysi. Qayiqqa o'tir, pastga tushamiz. Mayli, o'tiryapman. Buzib qo'ydim-ku. Shunaqasan-da, buzib qo'yaverasan, kim o'tirasan yig'lab. Mayli, bo'lmasam sakraymiz. Bu qayiqni ham nimagadir yerga qo'yib bo'lmayapti. Ketdi. Sakra, bu yoqda shafqatsiz cho'chqa bor, yo'q uni. Hayotimni saqlab qolding. Sandiqlarning ichidan nima borligini tekshirib ko'rish kerak. Yo, bu sandiqni qara. Qishloqqa, endi biz boymiz, bularni qara ko'pligini. Sandiqni ochsang, maza qochib qoladi. Voy, xudo, shuncha narsalar. Qara, lavan ustida yuribman. Ona bola tar ekan, uyimizda bor ekan. Yo'q. Lavan ustida yurish mazda ekanmi? Bu yerda yana bitta sandiq bor ekan. Olmos kirka sehrlangan. Qanday yaxshi. Bu tarafni ham tekshirib ko'rish kerak, bastionni. Bu yerda ham biror nima bo'lish kerak. Voy, sandiq, aytdim-ku, ikkita sandiq undan ham zo'r. Faqat ichida biror xil arzirli narsa yo'q ekan. Begam so'z. Mayli, biz allaqachon keragidan ortiq narsa olib bo'ldik. Endi uyga boradigan portal topish kerak. Qaysi ko'rda qolib ketibdi-kina? Ana bu narsani qayerdadir ko'rgandekman. Menimcha portalni to'pdan qishloqqa mana bu. Urra, uyga qaytamiz. Yiqilib tushay dedi, bu yer bunchalar xavfli. Hoziroq to'g'irlash kerak. Bizni yo'lagimizni egallab olibdi-ku bu yaramaslar. Hammasini qo'qishtirish kerak. Nega meni qurollab qaytib kelmayapti? Qaytib kelmaydimi, nima?
Yok kaçıp geldi böyle. Safardan kaytıp geldik. Endi bölse keyingisi yasaş vakti yetip geldik şu lakı. Doğru mu? Ha hazırlık yasap taş lan. Keyingi bizde mana bu bölede. Anca korkunçlu köyünü yaptı. Cüriyem kuşlu bölse gerek. Bunun için obsidiyan gerek. Ve yana mayda çudular. Şloka men sandıkta böşet yapan. Hamasını o di sandıklarda solup yubur. Buna karasam köylü men yaptık mı? Bazı bir aslahalarımla olmosu yakalı olsam böyledi. Masallan ayak kimlerdi. Endi olmosu yedi yuraman. Kışloka bastiyonda topkan pikstepni eşçiş vakti yetip geldi deyip soplayman. Hazır yasap taşlayımız. Hazır bana bunday va tayyor. Preigrevetil. Bana kışloka bir yerge gel. Hazır raksge tuşamız cici. Dam oluş ham kerak kütör mü? Koyamız va boşlandı. Çünkü bu tatat bu bulu papa tip tip papa. Bu tatat. Minecraft'ta şurada zor koşu borluğun şokin yap gelmedi. Doğru bak şu lokal raks ya döş yuvayda sakrak böl. Vaydı hep sakrak kuş çevakarın. Böl de olduğunu kapırmayı dur koş gözünü eşitem. Bir yerga. Yo'q, yetmaydi oxirgacha eshitaylik. Yo'q, yetadi dedim. Men esa yetmaydi dedim. Yana eshitgimiz kelib qolsa shu burchakda, yana eshitgimiz kelib qolsa shu burchakda turadi. Bir yil yangi plastikka to'p bo'lsak, albatta eshitamiz. Keyingisi bizda Blaze uy hayvoni. Nega yasalishida olovli tayoqcha ishlatilmaydi? Va yasaymiz. Tayyor, tayyor. Bu orovli sharlar o'tsa kerak, qishloq. Sen nima deb o'ylaysan? Nima bo'lsa ham uyni tekshirib ko'rmaymiz, yorib ketmasin kerak. Bo'l. Menga ot, men o'sha vaqtda qabul qilib olaman, ot menga! Bu yana nimani tovushaydi? Qishloqqa bu olovli shar otmaska, bu senga judayam katta kuch berarkan. Shunaqa bo'lsa ham, baribir senda tekshirib ko'ramiz. Senda tekshirib ko'ramiz. Yo'q, yo'qarkan ham. Hoziroq menga ham yasa. Senga ham yasaldi, mana ushla qishloqqa. Men baxtiyorman, men xursandman, men baxtliman. Unaqa daranjoyim ham mana yo'q bo'laman. Keyingisi bizda damlama ishlab chiqaruvchi uy hayvoni. Yasashni boshladik-da. Olga aytildi, yasaldi. Tayyor. Yana oltin meri bor qishloqqa. O'zing olsang o'lib qolasan, qillab jo'ra ketadi-ya, boshqatdan yo'q qo'yardi shu kraftingni. Yordam ber bo'lib qolmaning-ku, to'g'rimi? Va 20 ta uy hayvoni uchun achifga berishdi va Zimuguris degan achifga berishdi. Sen ham ol. Nega 20 ta uy hayvoni uchun achifga berishmadi? Yarimasi menda bir kitga saqlashdi uy hayvonni. Menga bermagansan, menga berishmadi. Yovuz. Ye, hammasini ilib qo'yganmiz-ku. Keragini oldi. O, mana damlama berdi. Qara, jon to'ldiradigan damlama oldi bekin. Oh, siz aldik. Men kasalmasdan e'tiboring uchun. Lekin ko'p ishlatmasak kerak. Har bitta ishlatishga nazar o'ti kerak ekan. Shuning uchun ilib qo'yganimiz tuzuk. Keyingi uy hayvoni ham juda oson yasalar ekan. Easy. Bo'ldi, endi yasaymiz. Bizda esa tovuqli uy hayvoni bor. Wow, bu menga tezlik berdi. Yaxshigina tezlik berdi lekin. Qiziq, bu menga nechinchi darajali tezlik beribdi? 4-chi daraja qishloqqa. Mana ushla. Yo'ma uchar bo'ldim. Ketdim, men oyga uchib ketaman. Qani endi men chaqmoq bark deyman. Meni ura olasanmi? Oldingda o'tib ketib, paq sop qo'yaman. Hech bola qila olmaysan. Taq, mana. Ushla olmaysan. Men tez ko'raman. Men tezlikman. Sen tezlikda deb meni bittagina jorib qoldi. Mayli, o'zim uchun yana bitta yasab olaman. Qayerga qo'ysam ekan? Joy yo'q, hech qayerda joy yo'q. Nima berding? Hammasi kerak. Jahlim chiqib ketyapti. Chora topildi. Nonni yeymizdan, nonni o'rniga olamiz. Endi uchamiz. Faqat endi mana bu ko'rish chizig'ini sal kamaytirib qo'yamiz. Bo'ldi, endi men uchaman qishloqqa o'xshab. Qishloqqa qanisan, men ham tezlikka aylandim. Endi bizga hech kim yetolmaydi bu dunyoda. Faqat bu tezlik uchun samonni urug'i kerak ekan. Shuning uchun samonni urug'ini ko'paytirib olish kerak. Mas, suyak bloklardan 7 ta ushlab
menga ham ozgina yig'ib ber. Yana nima kerak-a? Yana bir birovni ayt, ularni ham qilaman-a. Nima deyapsan sen o'zingni? Endi bo'lsa biz yurakni yasaymiz. Buning ham yasalishi oson, lekin mana bu qizil lolani topish qiyinroq bo'lsa kerak. Qishloqqa yur, bizga qizil lola kerak. Ketdik qidiramiz. Olg'a, qizil lolani biz albatta topamiz. Men o'ylagandek ko'p vaqt ketmadi, lekin buni topishga. Endi hammasini suv bilan bittada olsak bo'ladi. O'ylaganimdek suv zo'r usulmas ekan gullarni yig'ishga. Menga sabzirang lola juda ham yoqib qoldi. Juda chiroyli ko'rinyapti. To'g'rimi mol? Yo'q, yetti archali o'rmon olg'i. Archa daraxtini chopish juda ham qulay. Qishloqqa ko'chadan ham olib keldingmi? Men ham olib keldim. Mana to'rttaligidan ekamiz, katta bo'ladi. Yo'q, endi bilasiz, uy hayvoni bilan birorta muammo otsak, tuxumdan bo'lsa ham, qordimi, farqi yo'q, yonar ekan. Endi tuxum qurol. Senga tegmadi negadir? Menda immunitet bor. Yurak uy hayvonini ham yasaymiz. Tayyor. Guruhni qayta tiklash negadir tarjima xato ishlayapti. Yangi yutuq. Yurakchalar juda ham ajoyib. Xo'sh, bu yurakcha menimcha regeneratsiya beradi. Tekshirib ko'ramiz. Ha, regeneratsiya u juda ham kuchli ekan. Hoziroq tekshirib ko'rish kerak buni. Sakraymiz va o, juda ham tez to'ldiryapti. Buni yaxshi olib qo'yamiz. Chunki uy hayvonlar juda ham ko'payib ketdi. Ularga shunchaki joy yo'q. Mayli, kerak bo'lib qolar. Faqat sandiqimga solib qo'yaman. Kerak paytda esa sandiqdan olib shunchaki ishlataveraman. Aytgancha biz bu mana bu uy hayvonni yasamoqchi edik, shu bilan qolib ketdi. Obsidian bo'lakchalari, oltin, olmos va bo'ldi menimcha. Yo'q, aytgancha yana lazuritning bo'lakchalari ham qolib ketdi. Uni ham yasab yuborish kerak. Ha, bo'ldi, tushunarli. Uni yasash uchun loy ham qo'shib yuborish kerak. Endi bo'lsa hammasi bor, bemalol yasab tashlasak bo'ladi buni va olamiz. Zo'r. Endi buni nimani o'rdiga qo'yay? Joy yo'q, har doim kerak. Va biz yangi yutuqqa ega bo'ldik. Qutqar Garri. Xullas, qishloqqa qo'limdagi Garrini ishlatish vaqti yetib keldi. Hozir uni ishlataman. Nima? Uni siz Garriligini qaytaman. Yo'q, bu jiddiylar yana kim bo'ldi? Qani, salomlashib qo'yinglar chamakinglar bilan. Ye, nima meni urasan? Ular meni otyapti. Ular otyapti, meni qutqar. Ular meni yangi qo'riqchilarim. Bildingmi, qishloqqa endi oldimga kelganda sal ehtiyotroq bo'lasan. Mana shular qo'yib tashlaydi. Ana yorib ketyapsan endi. Bu g'ijir toylarning hozir hammasi yo'q qoradi-ku, yo'qqa bularni. Ularni qanday yo'q qiladi axir? Obbo, men yana paydo qildim. Bular bir-bir bilan urushib ketishyapti-ku, to'xta hamman yaramaslar. Muammo bor shekilli bizda endi. Qanaqa bizda? Bu seni muammoing bu, to'g'rilat tezda. Faqat qishloqqa qarab o'tma. Obbo, bular hozir qishloq deb yoqvorishadi axir. Bo'ldi. Uchirdim shekilli. Menimcha hammasini to'xtatdim. Ularni yo'q qilish kerak yaramaslardi. Endi fantomlar ham kelyapti. Bu maydachalar bo'lsa umuman o'lmayapti. Xullas, bu uy hayvoni ham devordan joy oldi. Bu fantomlarga yo'q bormi? To'xta, ularni o'ldirish kerak. Ularni membranalar kerak bo'ladi bitta zo'r damlamaga. Mayli, unda bir ikkita membranasini olib olish kerak. Qaytib kelmaydi shekilli mening bananchim. Men undan ayrilib qoldim. Yo'q, qaytib keldi yana bir marta. Ikkinchi marta yo'q bo'lib ketib qaytib kelishi. Bu safar endi aniq qaytib kelmaydi. To'g'rimi? Yo'ki qaytib keladi. Qaytib kelyapti shekilli. Qaytib keldi. Men o'ylashimcha bu bananchani hali ko'p payt ishlataman. Sen shunday o'ylayapsan, lekin uni yo'qotishingga juda ham oz vaqt qoldi. Endi esa biz mana bu siyoh rang sigirchani yasaymiz. U ham juda ham oson yasaladi. Umuman qiyinchilik yo'q. Uning qobiliyati esa salomatlikni tiklash bo'ychaklarni lava bilan to'ldiradi. Qiziq, molni nima aloqasi bor lavaga, tushunarsiz. Nima bo'lgan taqdirda ham uni yasadik. Bizda endi yana bitta uy hayvoni bor, joy yo'q unga ham. Mayli, endi ishlatib ko'rish kerak buni. Maftunkor sigir ekanda bu. Endi tekshirib ko'ramiz. Teppaga chiqib, pastga sakraymiz. Qanchalik jonimizni yaxshi to'ldiradi. Umuman olganda yaxshigina tez. Undan ham balatroqqa chiqishimiz kerak degani bu. Va o, buni olsanglar ovqat ham kerak emas-ku, ajoyib. Endi esa bu toshlarni hammasini tozalash kerak. Nega toshdan qurdim? Faqirni yasab ko'ramiz. Endi bo'lsa qishloqqa. Qani mana bunga lava to'ldirchi, o'sha maftunkor sigir bilan tushdirang, siyoh rang. Ye, bir soatdan beri harakat qilib yotibman. Bizni aldab ketishgan bu Xitoyniki hammasi bo'lmaydigan. Qishloqqa, meni kechir. Nima uchun arti? Mana bu uchun meni ushlolmaysan, surdim. Qo'rqoq, chivin chaqqanday bo'ldi, rostini aytsam. Bir tayoqman. Buni seni oshib tushdi, lekin pachag'ingni chiqaraman hozir, bola, ehtiyot bo'laverasan. Siyoh rang sigirni yasagan ekanmiz, endi qizilni ham albatta yasaymiz. Faqat qo'ziqorin kerak. Bu videoni birinchi qismida o'zing topgandik-ku, shu qo'ziqorinlarni esingdan chiqib qoldimi? Esing paqirmi yoki nima? 4 hafta oldin bo'lgan narsani eslashim kerakmi? Bo'ldi. Qizil sigir bizda bor qishloqqa. Siz qiziq emassiz, gus. Kirsha ketyaptimi har birlarni gapiryapsiz? Siyoh ovqati effekti qo'ziqorinli sho'rva bilan bo'sh plastinkalarni to'ldiradi.
bu suyak kukuriga o'xshab ishlash kerak shekilli. Negadir buni sezmayapman. Umuman ishlamayapti-ku yoki boshqa narsaga ishlatib ko'rish mumkin kerakmi-kin? Qo'yamakan kerak. Yo'q-ki, mana bu narsani ishlatib ko'ramiz. Bu yaramas kriper meni qo'rqitibordi. Ko'ppa kunduzi bu yerda nima bor unga? Mana buni o'stirib qo'y. Bu narsa bilan o'xshadi lekin, ajoyib, lekin buni ishlatmaymiz baribir. Bir tenga qimmat. Bizda shu so'z ham suyak bloklar tiqilib yotibdi. Bundan keyingi uy hayvonni yasashni boshla. Hozir yasab tashlaymiz. Aytganimdek tayyor qalqon uy hayvoni va bu nima qilolardi qishloqqa kel bu yoqqa buni bir tekshirib ko'raylik axir o'tgan safar xuddi shu yerda bitta galyam qurbon bo'lganlar qishloqqa bu sen esingdami ha men esimda lekin sen esinga keladi deb o'ylamagan qishloqqa bo'ldi mana buni tekshirib ko'raylikchi meni urib ko'r va nimada urdi yo'q bu menga qarshilik indikatori 2 ni berarkan bu nima degani bilmadim-ku lekin yaxshi himoya qilyapti ha bu senga berilgan zarbalarni 40% ushlab qoladi Ajoyib narsa ekan-ku, ha? Shu qadar ajoyibki, uni hoziroq mana bu devorga ilib qo'yaman. Bizda keyingi nomzod o'rgimchak uy hayvoni, bu bizni o'rgimchak odam qilsa kerak. Faqat bunga go'sh kerak. Hamma narsa bor va o'rgimchak uy hayvonini yasasak ham bo'ladi. Bo'ladi, tayyor. Endi biz o'rgimchak odammiz qishloqqa. Qobiliyatlarini o'qib ko'raylikchi. O'tish qobiliyati, devorga ko'tarilish, devorga osilish, mavzu beradi, uchi. Bu tarjima odam bo'lmaydi, shunday asabimni buzyapti. Bilgan, xor bo'lmaydi. Translate ishlatgan loy bo'lmaydi. Qana qo'lingdan to'r otib, mabi nonni o'zingga olchi. To'r otolmasang, sen ham o'rgimchaymisan, ha? To'r otolmasam ham, lekin devorga tirmasha olaman. Ko'ryapsanmi? Bemalol endi devorlarga chiqib ketsak bo'ladi. Ma, sen ham o'rgimchak odam bo'lib ko'r. Voy, ikkita achibga berish demenga. Qara qishloqqa men qarag'i balangi sakrayapman. Bemalol tog'larni sakrab-sakrab o'tib ketsam bo'ladi. Xullas, bunisi menga o'zingga boshqasini yasamor. Men vorma. Mayli, shu siz ham ikkinchisini yasamoqchi edim. Ikkinchisi ham tayyor qishloqqa. Bo'ldi, endi biz o'lmasmiz. Tez yugurib, sakrab-sakrab hammani chochib tashlaymiz. Olovli tayoqchaga esa joy yo'q. Yur, bu o'rgimchak uchun jicha xomgo'sht to'plab kelaylik. Faqat xomgo'sht yeyman deydimi? Aslaqalarni ham bir tuzatib olsak yomon bo'lmasdi. Astagi 6tagina temir bo'lakchasiga hamma narsani tuzatib berdi. Bundan ko'ra ekstra ishlatsak ham bunaqa xarob bo'lmasdi. Tuzatish burchakchasi deb toblaymiz bu yerda. Kim tuzatgisi kelsa keladi, tuzatadi, ketadi. Tayyor. Bu esa bonus uy hayvoni bo'la qolsin. Bu uy hayvoni moblardan tushadigan optni 2 barobar ko'paytiradi. Agar endi dragonni shunchaki o'ldirganda 60 daraja tushsa, bu orqali biz 120 daraja ishlab olmoqchimiz. Shuning uchun ham buni hoziroq yasaymiz. Sizda chanik yo'q. Nima bu tarjima umuman o'zidan ketdimi? O, men bu bilan ko'pgina damlamalar yasab oldim. Bular balki kerak bo'lib qolar, qachondir, nimagadir. Fantomni men biror narsani olib kelishga to'chni kerak bo'lyapti. Menga ikkita fantomni, men biror narsani bera olasizlarmi, fantomlar? Rahmat. Ma, senga qulash damlamalasidan avval endi dragonni oldin juda kerak bo'ladi. Endi esa va nihoyat endi dragonning oldiga olg'a. Minus 31. Biz juda tez yugurishimiz hisobiga men o'ylashimcha juda tez yetib olamiz. To'g'rimi, qishloqqa? Ari kabi uchib, chaqmoq qana chapaman. To'qqa chiqib olib, pusku, endi qanday tushamiz? O'tdi. Meni qayig'ing bilan eza urib ezding. Kema cho'kyapti. Qoch, qoch. Qayiq biz seni hech qachon unutmaymiz. Nimaga 4 ta obsidiyani kallab qochib ketding? Qo'ya oltitasini katta xonaga ulaymi? Faqat hozir shunaqa bo'lmasa bo'lardi-da. Shuloqqa sen mana shu yerga tushdingmi? Ha, tushaver, suv qo'yib qo'yganman, suv kerak emas. Bemalol sakrayver. Voqiqa, aldanib hozir parchalanib ketasan. Hamma topgan musorlaringni mana shu yerga tashlaganmiding, yaramas. 2 hours later. Qaysi g'urstonda qop ketdi ya shu joy? Ye, mana bu tugma bu yerda juda ham g'alati turmayaptimi? Nima? La ti krisa. Deba, g'ishlar yasagan bu yerda, agar rosta ham shu yerda bo'lsa, suv qo'yib yuboraman. Tushunyapsanmi? Suv qo'yib yuboraman. O'lsin, suv qo'ydi mana. Bu omadmi, palakatmi? Endi ko'zlarni joylashtirish kerak. Yillamati tushib ketdi. Panikaga tushmaymiz. Blokni qo'yish kerak. Qishloqqa yordam ber. Hozir uyda payda bo'lib qolardi. Tasavvur qilyapsanmi, bu qanchalik qo'rqinchli? Qishloqqa qara, mana bu yerga suv qo'yib yuborsang, portal tayyor bo'lar ekan. Senincha men uni sentakka o'xshab qilganmanmi? Shuni o'ylab qilganman. Bizda ham kalla bor, katta yana bo'lsa ham. Sandig'im o'chib qoldi, la'nati, daraxt ham yo'q. O, nezirdan olib kelsam bo'ladi aytgancha. Yaxshi ham bo'laydigan joyda paydo bo'ldim. Bu yerni ozgina yoritish kerak. Tayyor, endi ko'zlarni qo'yish vaqti yetib keldi.
har bitta ko'zni qo'yar ekan men juda ko'p narsani boshidan o'tkazganimni his qilar ekan man ikkita yetmadi. Mayli qishloq oxirgisini sen qo'yishing kerak. Men ham bu ishga o'zimni loyiq deb topar ekanman. Ye, nega men qaramay turganda ochdi? Damlama ham ketib qoldi. Mana muhimi kirishan ketib qolmasin. Menimcha hammasi tayyor. Asosiy rolga qurishni boshla qishloqqa. Biz keldik, endi turaga qochib ket. Banan bilan yo'q qilaman hamma kristallaringni. Ha, hozir shu narsa sodir bo'ladi. Video ostida hashtag banan deb yozib qoldiringlar. Sal pastroq otvordim. Sal tepparoqni nishonga olamiz. Va yana tegmadi. Mayli. Da, ana buni suga otamiz. Otildi va tegmadi. Orqasida o'tib ketdi. Endi u qachon qaytib keladi? Yoki umuman qaytib kelmaydimi? Qaytib keladi, to'g'rimi? Xullas, banan qaytib kelmadi. Tasavvur qilyapsizlarmi? Biz banansiz qoldik. Negadir menga ham banan 5000 ga qaytib kelmayapti o'tganimdan beri. Qishloqqa biz butunlay qurolsiz qoldik shekilli. Endi hamma kristallarni ham, endi dragonni ham qo'lda yo'q qilamiz, endi dragon. Bu ishlaring hozir menga umuman o'tmaydi. Tushundingmi? Shuning uchun bemalol kristallarni mana shu desga ham sindiraveramiz. Jon ko'p ketdi lekin. Bu nima qilgan bu endi dragonga? Har soniyada menga otyapti. Artey, nimaga harde blok bilan qurib chiqyapsan? Sen o'rgimchaksan, ko'tarmasib chiqsang bo'ladi. Ha, butunlay yodimdan chiqdi. Spider-Man, Spider-Man. Tamam, Sander Dragon! Yo'q qilamiz. Shu endi menlarga qachon qarash kulguraman-a? Tamam, Sander Dragon, nima kallasi yo'q bo'lib qoladi mayli. Kallasi yo'q bo'lsa ham uramiz. Voyda! Bu yaramas Sander Dragon hammamizni otib yuboryapti-ku. G'ishli ekan. Yo'q, nima qilyapman? Damlamani ta'siri shu paytda tugadi. Qishloqqa bizda biror xil snaryatimiz yo'q. Ender Dragonni biz yoqib borib barbo o'ldira olmaymiz. Bananni boshqatdan yasash kerak yoki yana boshqa yo'lni topish kerak. Menda ozgina ip va o'qlar bor. Shular orqali balki yo'q qilishga harakat qilib ko'rsak bo'ladi. Men qachon shularni ko'ziga qaradim, yaramaslarni obbo o'ldirishadi-ku bular meni hozir qayerga berkinay. Iltimos, mana shu yerda ozgina butka chaqirib olay. Iltimos, urmay turinglar. O'ylaman, bitta jon regeneratsiya ishlatamiz. Regeneratsiya bo'ldi. Huh, tirikmiz hozircha. Bo'ldi, mana shu yerda uchavur, senga mana shu o'qlarim bemalol yetadi. Yo'q qilib tashlayman shu o'qlar bilan seni. Nega bu Ender Dragon menga qarab tupuraveradi ya? Hoziroq bu yerdan surib olish kerak. Yo, bu qishloqni davlamarsizlar deb. Ikkinchi marta o'ldi. Bo'ldi, bu Ender Dragon o'ziga o'zi tilab oldi. Qaranglar, Ent portali bilan uyni portali qanchalik bir-biriga yaqin. Atigi bir qadam. Obbo, meni ham o'ldirdi bu Ender g'ijim. Toqatim toq bo'ldi Ender Dragon. Endi hammasi uchun javob berasan. O'zing majbur qilding, portlatib yuborishimga. Hammasini yaxshilikcha tugatsak bo'lardi. Endi meni ko'rmayapti ham, mayli, tupurganim bor ko'rinish ko'rmasiga. Endi optik 2 barobar ko'p qila olamizmi yoki yo'q? Va katta ehtimol bilan yo'q, ming afsus. Bu balani tuxumini ham olib ketish kerak. Birorta uy hayvonni yasash kerak bo'lib qolar. Endi esa portalga sakraymiz qishloqqa. Ketdik. Olg'i, sakra! Nega biz spawnda paydo bo'ldik? Bu yerda birinchi kun bo'lganmiz-ku. Sizda to'shak yoki zaryadlangan langar yo'qligi yoki ularga kirish qiyin. Unda uyga piyoda qaytamiz. Mayli, birinchi marta emas. Mayli, bo'lmasa obunachilar bilan xayrlashamiz. Videoni shu joygacha ko'rganingiz uchun rahmat. Va albatta kanalga obuna bo'ling. Keyingi videoda ko'rishguncha. Hayır.